Ko'chani oxiriga keldim. Diditdinchi? Didit. Erga olmasan. Bilmayman, ajrashaman, jonim. Ey! Nima ajrashaman deyapsanlar? Mana buni gapini eshiting, rais buvi. Rais buva, mani dugonalarim erlar xotinlariga gelik sovg'a qilyapti. Mani nimam kam? Siz dadangiz velik miymaga gelik miymoqchimisiz? Alo, ha, xotin. Ovqat chuchvara qil. Chuchvara. Bo'pti. Va Jennifer Lopez, sizga bitta savolda, mo eringiz ustuvoshlarini qachon dazmol qilgansiz? O, yuzi bilan подсвет bo'lib qolibdi. Давай uyga kiramiz hozir, bolalarga yaxshi qarab yerda duo qilib o'tiramiz. Tushundingizmi? Давай, bigon bilan zangil bo'y. Kimsiz o'zi siz? Bizga aql o'rgatasiz, ey chol. Yop og'zingni, og'zimga tashla, tez. Qo'yvoring siz ham, jonimga tegib ketdingiz. So'zlarim yetib bormagan qalblarga achinmadim. So'zlarimga achindim. Real zo'r, Barsi Real zo'r. Stop. Barsa zo'r, Real zo'r deb tortishasanlar. Bir-biri bilan it mishiq bo'lasanlar, o'ldirib qo'ygudek storiyalar qo'yasanlar. Hozir Mbappe kelyapti-da, Samandarjon meni deb tortishyapti deb Ispaniyadan kelyapti-da. Mana keladi, mana keladi. Sen Barsa zo'r deyapsanmi? Ha, bo'pti, Barsa zo'r. Sen Real zo'r deyapsanmi? Real zo'r. Bekallarni beshtasini aytdi. Tur yo'qol nariyoqqa. Ana Reshford kelayotgani ham yaxshilikka bo'lyapti. Zo'r bo'ldi. Yozni issig'ida Flavis ketadi-da, ko'z tegmasin. O'zbekistonda любой hududida bor. Mana shu Flavisning notligichi o'ta mo'tadil chiqqan. Subtropik mamlakatlardan ham top bo'lmaydi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Otasiga rahmat ixtiro qilgan odamdi. Bekarga yil brendini olmaganda bu Flavis. Va mahallalar obodonchiligiga qara, somsaxonaga sous qilaman oma. Jonginam yürüyor idi. Beparosat. Seni itara ekan. Kim? Men. Ota, tinchlikmi, nima bo'ldi? Akkumulyator o'tirib qoldimi deyman-de. Akkumulatoringiz ambulatoriyaga admin bo'pti. Simingiz bormi? Yo'q-da. Zavod qiling. Bo'ldi. Baraka top, otangga rahmat. Isming nima? Yolg'iz tarakan. Kunamiz ketyapti. Odamni tellab ham ketyapti. Nima bu tog'a, niyaga sharsharasi? Ko'rmaysanmi, jiyan bu issiqni любой odamni terlatib yuboryapti-yu. Siz bunday qiling tog'a, mana bu Ecodraydi spreylardan foydalaning. Hidi yo'q, rangi yo'q. Bitta sepsa